5 oylik bolamga shunaqa banan pechenyelarni maydalab choyga botirib bersam, shunaqa mazza qilib yeyapti. O'zi qachon bemalol qo'shimcha ovqatlarga o'tkazsam bo'ladi bolani? Stop. Birinchi prikorimni avvalo banan va olmadan boshlash bu juda ham xato hisoblanadi. Bolajonlarga qo'shimcha ovqat berishning o'zini qoidalari bor. Agar siz faqat to'liq ona suti bilan oziqlantiradigan bo'lsangiz, 6 oydan so'ng berishingiz kerak bo'ladi. Aralash oziqlantiradigan onajonlarimiz bor, ham ona suti, ham qo'shimcha smeslardan foydalanadigan. Unda 5 oylikdan boshlab. Faqatgina smesdan oziqlantiradigan onajonlarimizga esa 4 oylikdan boshlab qo'shimcha ovqatlar berishni tavsiya qilamiz. Bunda nimadan boshlanadi? Banan bilan olmadan ko'pchilik boshlaydi yoki bo'lmasam pechenyelardan boshlaydi. Bu xato. Nega xato? Chunki bolalarda ham ta'm bilish retseptorlari yaxshi shakllangan. Ular shirin narsani yeganidan keyin siz tuzli narsani bersangiz unga yoqmay qoladi. Shuning uchun biz aytamiz, kabachkilardan, brokolilardan, qovoqlardan, undan tashqari gulkaromdan birinchi parlab, dimlab turib pishirib berishni tavsiya qilamiz. Bunda berishning ham qoidasi bor. Bir xil bitta pillani berib qo'yadi. Yoki bo'lmasa yarim pilladan yo'q, unaqa bo'lmaydi. Siz berayotganingizda kichkina choy qoshiq bor-ku, shu choy qoshiqni yarmida miqdorda berishingiz kerak. Ozgina-ozginadan va berganingizdan keyin kuzatasiz bolani holatini. Ichlari yaxshi kelyaptimi? Bolada hech qanaqa og'riqlar yo'qmi? Bola o'zini yaxshi his qilyaptimi? Qayt qilmayaptimi? Shularga alohida ahamiyat berishingiz kerak bo'ladi. Keyin men aytayapman-ku, kabachki, brokoli, hammasini bittada bermaysiz. Masalan uchun kabachkini berdingiz, 3 kun, 4 kun yoki 1 hafta poylaysiz. Berayotganda ham birinchi kun yarim qoshiq, ertasi kuni 1 qoshiq, keyin 1,5 qoshiq, sekin-sekin porsiyani oshirib borasiz va yarim pillagacha yetkazasiz. Yoki 1 pillagacha. 1 hafta o'tgandan keyin yangi mahsulot boshlaysiz. Mana siz bilyapsiz, kabachki yaxshi ketyapti, yaxshi ta'sir qilyapti. Keyin gulkaram qo'shdingiz. Yoki bo'lmasa brokoli qo'shdingiz. Brokoli qo'shganingizdan keyin yana xuddi shu holatda 1 hafta kuzatasiz. Qani bola qanaqa o'zini his qiladi? Agar bolada qayt qiladigan bo'lsa yoki bo'lmasa ichib ketadigan bo'lsa, shu mahsulotni to'xtatishingizga to'g'ri keladi. Demak, u mahsulotga hali bolangiz organizmi tayyor emas. Chunki bolalarda fermentlar hali yaxshi shakllanmagan va ularni parchala olmaydi. Shuning uchun har bitta mahsulotni aralashtirmasdan alohida qilib turib kuzatsangiz, juda ham chiroyli natijaga erishasiz. Rahmat kattakon, maslahatlaringiz uchun albatta amal qilishga harakat qilaman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.